tushunmaysizlar, nimaga endi, nimaga bunaqa bo'ldi? Nimaga qo'lingizda dunyo ko'p emas? Nimaga siz ham boy emassiz? Nimaga to'planmayapti? Siz o'sha faqirlik yo'q bo'lishi uchun qo'lingizda 3-4 chaqa to'planish uchun sababni qilyapsiz. Bo'lmayaptimi? Demak, shu yaxshi sizga. Hech narsa qilmasdan o'tirib kambag'al bo'lishi yaxshi demayapmiz. Kambag'al bo'lishdan panoh tilaymiz Allohdan. Lekin shunday bo'lyaptimi? Demak, seni foydang. Rasululloh aytibdilar bu masjidni kaptariga, Salaba ibn Xotibga. Shukri ado qilinadigan ozgina narsa shukri ado qilinmaydigan ko'p narsadan yaxshiroq. Ya'ni seni shu holating o'zingga yaxshi. Lekin u kishi turib oldi, "Ya Rasululloh, duo qiling. Meni ham Alloh rizqimni keng qilsin" dedi. Rasululloh ikkinchi marta aytdilar: "Ey Salaba, senga kifoya qiladigan oz narsa seni tug'yonga kiritib qo'yadigan ko'p narsadan yaxshiroq." Ikkinchi marta aytibdilar Rasululloh.